Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bizda Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha qonuniy reyslarimiz Moskva shahrining Kotelniki metrosigacha yetib boradi. Dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari soat 18:00 da Toshkent avtovokzalidan reyslarimiz amalga oshirilyapti. Undan tashqari Toshkent, Kazan, Nijnikamsk, Nabrizhny, Chire, Ufa, Perm yo'nalishlari bo'yicha ham seshanba, juma kunlari soat 18:00 da pasaga yo'llarimiz boshlanadi. Biletlaringiz bilan joylaringizga bemalol joylashib olsangiz bo'ladi. Toshkent avtovokzalining 2-etajida bizning ofisimiz joylashgan. Avtovokzalning ichiga kirib bemalol biletlaringizni xarid qilib chiqib ketsangiz bo'ladi. Avtobusimizda siz uchun yaratilgan barcha shart-sharoitlar, qulayliklar mavjud bo'lib, 2 ta monitor, 2 ta kuler zaryadchik moslamalari, qishni yoz ishlaydigan konditsionerlar, undan tashqari siz o'zingiz bilan 50 kilodan 60 kilogacha yuk olsangiz bo'ladi. Kulerlarimizdan foydalanib, 51 ta metrdan iborat komfort avtobuslarimizda hech qanday ortiqcha odamlarsiz 3 kunda manzilingizga yetib olsangiz bo'ladi. Hoziroq bizga aloqaga chiqib joylaringizni band qiling, tanlovda adashmang. Ulgurib qoling, biletlarimiz soni cheklangan. Keyingi efirlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.